Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfireh. Hürmetlik müminin ve müslimin cemaatler. Bugün bir uluh günde, şereflik saatte, faziletlik ayyamda, uzak yakınlardan bu mübarek camiaga ihlas ve itikad bilen Allah subhanahu ve taala'nın emru fermanı bölgen iki rekaat cuma namazını ada etiş maksadında teşrif ettiniz. Allah taala berçelerinizi basbigen kademlerinizge ülken acir ve mükafatlar nasip etsin. Allah taala berçelerimizi uzunu beyti sarı basken kademlerimiz bilen günahlarımızı keçirip afu ve mağfiret eyleb huzurida derecat ve mertebelerimizi yukarı eylesin. Ve bu kademler uzunu cenneti ve rızalığı sarı basılgan kademlerden buluştuğunu nasip ve müyesser etsin. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye leûlâ en hedâna Allah ve salâtu ve selâmu alâ rasûlihi Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Evvelen sizu bizni yuh alemeden bar alemige kiltirgen uz nuru pakiden can bahşetken rızk var uzumizge kefil vakil bulgen anvai nimetler ile memnun etken iman ve islam nimeti bilen sarafraz eylegen Rabbimiz Halık-ı Hakikimiz Cenab-ı Bari Teala'ya bi'adet hamdu senalarımız, stayiş ve mehtavlarımız bulsun. Saniyen, ünü bergüzüydesi bulmuş, berçe sahib-i risalet, sahib-i nübuvvet, enbiyalar, rasuller, hususen berçe peygamberlerinin abzeli ve eşrefi bulgen, Cenab-ı Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine durudu salavatlarımız, tahiyyat ve salamlarımız bulsun. Muhterem aziz biraderler, Allah subhanehu ve teala uzunu kelamı Kur'an-ı Kerim azimu şe'nde Rum suresi de şundey merhamet kılarken ki Estaizu billah Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas Sadakallahul azim. Yani kuruglik ve dengizde fasad zahir buldu. Fasad yüzeye geldi. Adamlarını kılgen günahları sebebiden dedi. Mana şu ayet-i kerimenin tafsiri de büyük müfessirlerden yakında vefat kıldılar. Muhammed Ali As-Sabuni rahmetullahi aleyh Safvetu Tafasir kitaplarda eterler ki ظهرت البلايا والنكبات في بر الأرض وبحرها بسبب معاصي الناس وذنوبهم. Yani yerde kuruk joylarida ham ve dengizni içide ham, yani kurukluğda ham, dengizde ham balalar, musibetler yüzeye geldi. Adamlarını kıyan günahları, masiyetleri sebebiden de tafsir etken ekeller. Kuruluydayam, dengizdayam, fasad, büzülüş, uzgarışlar yüzeye geldi. Neme sebepten? Adamlarını kıyan günahları, masiyetleri sebebiden. İmam-ı Beyzavi rahmetullahi aleyh, bu zaten büyük müfessir, şu zat özlerini kitaplarda eterler ki, المراد بالفساد الجدب وكثرة الحرق والغرق ومحق البركات وكثرة المضار بشؤوم معاصي الناس أو بكسبهم إياه dediler. Bu ayet kerimedeki fesattan murad, yani kuruqlik ve dengizde fesat zahir buldu, yüzeye geldi dedi mi? Şu ayetteki fesattan murat kurgahçilik diptiler birincisi. İkincisi yangınını köpeyip geçiligi.
Üçüncüsü, su taşkınlarını köpeyip getişti. Ve berekeni yokalışlığı. Vaktimizden, rızkımızdan, hayatımızdan, işimizden, kasbimizden berekelerini yokalıp getişlığı. Adamlarga ziyan beradigan narsalarını köpeyip getişlige. Mana bugünlük günde misli korulmagan, davası haligacha topilmay turgan, yani kasalliklarni köpeyip getişlige. Nimadan ekan? Bishuumi ma'asinnas. Adamlarını qilayotgan günahlarını kasofatidan ekan. İnsoniyatni qilgan gunohini, ma'siyatini, Xudoga qilgan isyonini sababidan ekan bugungi kundagi birodarlar qurg'oqchiliklar. Yo bo'lmasa mana bir davlatni suv olib ketibdi deb eshityapmiz. Bir joyda o'rmonlar yonib ketibdi deyapdi. Yo bo'lmasa yuqorida aytib o'tganimizdek baraka degan narsani yo'qolishligi. Vaqtimizda baraka qolmayapti birodarlar. Kasbkorda baraka yo'q. Tijoratda, savdolarda barakani yo'qligi hammasi birodarlar odamlarni qilayotgan gunohlarini shumligidan, yomonligidan yoki bandalar o'sha gunohlarni ko'paytirib yuborganligidandir. Ana shuni sababidan nima bo'pti? Ana shu fasod yuzaga keldi. Qurg'oqchiliklar, yog'ingarchiliklar, suv toshqinlari, mana o'sha misli ko'rilmagan, ota bobolarimiz eshitmagan kasalliklarni, xayoliga kelmagan kasalliklarni bugun yuzaga chiqishligi. Spid deydi, AIDS deydi. Yana shunga o'xshagan janobi payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, qaysi bir yurtda ribo, poraxo'rlik, sutxo'rlik, ma'siyat ko'payadigan bo'lsa, o'sha yurtda aholisiga ota bobolari eshitmagan kasalliklar, balolar, ofatlar keladi degan ekanlar. Demak, ana shu balo ofatlarda hammasini yuzaga kelishligi birodarlar nimadan ekan? Bima kasabat aydin nas. Odamlarni qilgan gunohlarini yomonligidan. Ibn Kasir rahmatullohi alayhi esa o'zlarini Tafsirul Qur'onil Azim kitoblarida aytadilarki, bi annan naqsa fi zar'i va simari bi sababil ma'asi dedilar. Ya'ni bu oyat karimadagi fasoddan murod maqsad ekin tekinlardagi yoki mevalardagi nuqsonlarni ko'payib ketishligi odamlarni qilayotgan gunohlarini sababidan dur degan ekanlar. Ziroatda ham juda ham qiyinchiliklar bugun ko'payib ketdi. Mana oddiy misol birodarlar, shu dehqonchilik bilan bog'dorchilik bilan shug'ullanadigan birodarlarimiz aytayaptiki, shu bir shoptolini top pishib yetilguniga qadar 10 martadan ziyoda dori sepamiz unga deydi, ximikat dorilarni. Yo bo'lmasa mana sholilar, qaysi bir o'sha ekkan ekiniz bo'lsin yo daraxtingiz mevali bo'lsin, undan samaratlar, mevalar olish uchun birodarlar ancha dori darmonlar qilinyapti. Ilgargi paytda deydi, ekardik, bo'laverardi deydi. Bunaqangi dorilarni sepmas edingmi? Ana masalan uzumda deylik, Oltariqda uzumi. Qarang, juda chiroyli bozorlarimizni chiroyli qilib, ko'rkam qilib, qimmat uzumlar, nuqsoni yo'q. Butun ana shunaqangi ximikat narsalarni sepib zaharlab tashar ekan. Haliginga keyin pashsha ham qo'nalmaydi, ari ham qo'nmasa ekaninga. O'shalarni biz yeyapmiz endi. Ya'ni mana shunaqangi narsalarni birodarlar yuzaga kelishligi nimadan ekan? O'zimizni qilayotgan gunohlarimizning sababidan. Gunohimiz ko'payib ketganligi, Xudoga itoatsizligimiz oshib ketganligidan mana ziroatlarimizga nuqson, talofatlar yetyapti ekan. Meva chevalarimizga, bog'roqlarimizga, kasb-kamolotlarimizdan barakalarni o'chishligi, turli xil bedavo dardlarni vujudga kelishligini hammasi
bima kasabat aydin nas, odamlarni qilayotgan gunohlarini yomonligidan. Nima uchun shunday bo'ldi endi? Nima uchun odamlarni qilayotgan gunohlari sababidan quruqligu dengizda fasod yuzaga keldi deilsa, İbn Kesir rahmetullahi aleyh derler ki li anna salahal ardi was samai bit taati. Çünkü dediler yerni ham salohiyatli bo'lishligi va osmonni ham salohiyatli bo'lib o'zgarmay turishligi xudoga bandalarning itoati bilan bo'ladi degan ekanlar. Xudo buyurgan ishni bandalar qilsa, Alloh taologa banda itoatda bo'lsa, yer ham o'zgarmas ekan birodarlar, osmon ham o'zgarmas ekan. Yog'ingarchiliklar haddan tashqari ko'payib ketib, mana ekologiyalar buzilib ketishligi, mana shu yerda turli xil ekin tekinlarimizga ziyon beradigan narsalar vujudga kelishligi hammasi xudoga itoatsizligimizdan. Chunki Allohga itoat qilinadigan o'rinlarda, xudoning amri farmonlarida farmonbardor bo'lay turgan vaqtida yer ham osmon ham o'zgarmas ekan. Shuning uchun ulug'larimizning bir gaplari borki, musulmon aynisa hamma narsa ayniydi deb qo'yardilar ulug'larimiz. Musulmon aynisa, mu'min odam aynisa, itoatsizlikka o'tsa, xudoning amri farmonlariga teskari ishlarni qilsa, gunoh ma'siyatlarni ko'paytirib, shu islomdagi musulmonchilikdagi ish qilmasdan o'zgardimi? Hamma narsa o'zgaradi. Bu ekologiya ham o'zgaradi. Mana ob-havolarda o'zgarib ketganini qarang, bir pasda sovib ketyapti, issiq haddan tashqari isib ketyapti, qishda sovib ketib. Ko'ryapsizmi? Demak, ekologiyani, tabiatda hamma narsani buzilishligiga sabab insonlarda aynishi, bo'lib ham mu'min musulmon kishilarda birodarlar aynishi sabab bo'lar ekan. Endi oyatni davomida Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Liyuziqahum ba'dallazi amilu. Nima uchun endi quruqlik va dengizda shu qilgan gunohlari sababidan fasod, o'zgarishlik zohir bo'ldi, yuzaga keldi desa, Alloh taolo aytayaptiki buni sababini liyuziqahum ba'dallazi amilu. Qilgan amallarini ba'zilarini jazosini ularga tottirishligimiz uchun deydi. Qilgan gunohlarini ba'zilarining jazosini, uqubatini tottirish uchun ularga. Qarang, bu oyat karimada ham birodarlar e'tibor bersangiz, Xudoning bir mehribonchiligini ko'rasiz. Alloh nima deyapti? Ba'dallazi amilu deyapti. Qilgan amallarini, gunohlarini ba'zisini jazosini torttirish uchun deyapti. Qarang, Xudoning mehribonchiligini, agar qilib turgan gunohlarimizni hammasiga yarashur jazo berib yuborsa, nima bo'ladi birodarlar? Dunyo kuyib ketadi. Qiyomat qoyim bo'lib ketadi. Alloh taoloning mehribonchiligi, Alloh taoloning as-sabur sifati borligi uchun birodarlar, ana liyuziqahum ba'dallazi amilu, qilgan gunohlarini ba'zisini jazosini ularga torttirish uchun xolos. Bu qilayotgan gunohlarimizni agar hammasiga jazo beraman desa, yer yutib yuborish kerak bizni. O'g'irlik oddiy hol bo'ldi, buzuqlik, birovni obro'si e'tibori bir pul. To'g'rimi? Tamomiy gunohlar, yangi-yangi iflosgarchiliklar, haromxo'rliklar chiqib kelyapti. Poraxo'rlikni ko'payganini ko'ring, zinoni ko'payganini ko'ring. Ana zinoga keng yo'llar ochib, ana insoniyatni qo'ying, hayvon qilmaydigan ishlarni qilyapti-yu. Bir jinslilarning nikohini oling mana, agar shu ishlarda hammasiga Xudo jazo bersa, yer yutib ketadi birodarlar hammamizni. Osmondan yomg'ir yog'yapti ekan-a, osmondan birodarlar tosh yog'oradi agar. Lekin Xudoning mehribonchiligini ko'ring, ba'zi qilgan gunohlarini jazosini torttirishlik uchun. Liyuziqahum va bala ba'di a'molihim fid dunya. Qilgan gunohlarini jazosini
bazılarını dünyada tarttırışlık için biz ana şunaqangi fasodlarni yuzaga chiqaryapmiz deydi. Qoblan yuaqibahum biha jami'an fil akhira. Oxiratda esa u qilgan gunohlariga hammasiga yarashur jazosini oladi. Lekin shu qiyomat kunida qilgan gunohlariga bilkulliya hamma gunohiga yarashur jazo olishligidan avval biz dunyoda nima qilyapmiz? Ba'zisini ularga jazosini ko'rsatyapmiz. Maqsad nima endi shundan? La'allahum yarji'un. Oyatni davomida Alloh aytadiki, shoyat ular shu gunohlardan qaytsalar. La'allahum yatubun. Shoyat bu odamlar tavba qilsalar. Va yarji'un amma hum alayhi min al-ma'asi wal-athom. Qilayotgan bu gunoh ma'siyatlaridan tavba tazarru qilib Allohga qaytsinlar uchun biz shu quruqligu dengizlarda shunaqangi fasodlarni zohir qildik deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Qani bu bandalar shu holatlarni ko'rib ibrat oladimi? Tavba qilib qoladimi? G'aflat uyqusidan uyg'onadimi yoki yo'qmi? Buni ko'rib, ha endi shunaqa ekanda gunohimiz ko'payib ketganligidan shunaqangi balolar kelyapti ekan boshimizga. Bir joyda suv olib ketgan, bir joy yonib ketgan, bir joyda zilzila bo'pti, yer yutib ketibdi deb eshitib, faqatgina eshitib taajjublanishligimiz uchun emas. La'allahum yarji'un. Shoyat bu odamlar shu qilayotgan gunohlardan qaytsalar. Tavba qilib, gunohlariga pushaymon bo'lsalar deb biz deydi Alloh taolo shu dengizu quruqliklarda fasodni zohir qildik. Demak, birodarlar, bu oyat karimadan ma'lum bo'ldiki, bugungi kundagi birodarlar qahatchiliklar, qurg'oqchiliklar, ziroat va tijoratlarimizdan barakani ketishligi, turli kasalliklarni tarqalishi, o't balosi, suv balosi, odamlarni qilmishga yarasha jazo va ogohlantirishlik ekanligini biz bu oyatdan tushundik, ma'lum bo'ldi. Hammasi shu ishlarimiz gunohimizga yarashur. Nimaga buna bo'lyapti? Xudo shuna balolarni beryapti bizga demang. O'zingizni isloh qiling. Hammamiz o'zimizni to'g'rilashimiz kerak ekan. Va bu nima ekan biz uchun ogohlantirish. Alloh taolo, "O bandam, ko'zingni och, o'zingni o'nglagin. Agar shu ketishing bo'lsa, bizning azobimiz u qattiq. Bu hech narsa emas," deyapti Alloh taolo. Xudoning azobi azobun alim deydi Alloh taolo Qur'onning qancha-qancha oyatlarida bizning azobimiz alamlantiruvchi azob. La yu'azzibu azabahu ahad. Xudoda qangi hech bir kishi xudodaqa azoblanmaydi. Eng shu azob beradigan haligina qangi yomon odamlarni jazosi ham xudoning jazosini oldida hech narsa emas. Xudoda qangi hech kim azoblanmaydi. Shunaqangi xudoning azobi qattiq. Endi shularni ko'rib ibrat olgin ey bandam. Ogoh bo'lgin, g'aflat uyqularidan uyg'ongin deb Alloh taolo demak, siz bilan bizni shu yashab turgan mana davrimizda shunaqangi balolar bo'lyapti, ko'rib, eshitib, guvohi bo'lib turibmiz birodarlar. Tavba qilaylik, tavbaga shoshilaylik, o'zimizni birodarlar isloh qilaylik. Xalaqallohu al-ardo va ja'alaha maskalan lil-inson. Alloh taolo yerni yaratib, yerni inson uchun maskan qildi. Alloh taolo nima deydi? Huvallazi xalaqakum fil-ardi wasta'marakum fiha. Alloh taolo sizlarni yer uchun yaratdi. Va u joyda obod qilishlikka Alloh taolo sizlarni mas'ul qilib qo'ydi deydi. Demak, Alloh taolo yerni siz bilan biz uchun maskan, qo'nim topadigan joy qildi va bu yerni obod qilishligimiz uchun Alloh taolo bizni yer yuzida o'zini o'rinbosari qildi. Va Alloh taolo yerni solih qilib qo'ydi. Yer shunaqangi bir solih, shunaqangi qobil narsa ekanki, nimani tashlasangiz qabul qilaveradi. Hamma narsani qabul qilaveradi. Axlatingizni tashlaysiz boshqa. Oxirida birodarlar qarang, agar yer qabul qilmasa, bu odamlarning jasadi chirib,
sasib dunyoga turib emasdi dunyoda. Oxirida o'zimizni ham nima qilyapti bu yer bag'riga qabul qilyapti. Shunaqangi salohiyatli qilib Alloh taolo yerni yaratdi va bu tabiatni hozirgi tilda aytganda atrof muhit ekologiyani Alloh taolo ifloslilardan, ziyonlardan Alloh taolo xoli qilib yaratdi yaratganda. Va Alloh subhanahu va taolo bandalarga buyurdiki, yerni kelgusi avlodga to qiyomatga qadar ana shu yerni, zaminni, shu tabiatni Alloh taolo muhofazat etishlik, uni saqlashlik ziyonlardan, iflosgarchiliklardan saqlashlikni Alloh taolo o'zini bandalariga buyurdi. Va o'zini kalomida bu xususida marhamat qilib astaizu billah va la tufsidu fil ardi ba'da islohiha zalikum khayrul lakum in kuntum mu'minin deb marhamat qildi. Ya'ni yerni Alloh subhanahu va taolo isloh qilib, to'g'ri qilib, tuzatib qo'ygandan keyin yerda fasod ishlarini qilmang. Buzg'unchilikni qilmang yerda dedi. Yerni Alloh taolo isloh qilib qo'ydi dedingmi? Demak, Alloh yerni isloh qilib qo'ygandan so'ng yerda endi fasod ishlarni qilmang, buzg'unchiliklarni qilmang. Zalikum khayrullakum in kuntum mu'minin. Agar siz mu'min bo'lsangiz, mana shu siz uchun yaxshiroqdir deb Alloh taolo marhamat qildi A'rof surasida. Xudo yerni isloh qilib, to'g'rilab tabiatimizni Alloh taolo har xil ziyonlardan, ifloslilardan Alloh taolo xoli qilib qo'yganmidi? Har narsaga salohiyatli qilib qo'yganmidi? Endi shunday qilib qo'ygandan keyin deydi Alloh taolo yerda buzuqlik qilmang, fasod ishlarini qilmang. Lekin muhtaram aziz birodarlar, zamonlar o'tib Odam alayhissalotu vassalomning farzandlari yerda fasod ishlarini qo'yardilar. Yerni fasodga to'ldirib yubordilar va bu atrof muhit toza qilib bergan Alloh taoloning tabiatini nima qildilar birodarlar? Iflos qilib ekologiyalarni bulg'ab tashadi. Yerni fasodga to'ldirib yubordi, ekologiyalar buzildi. Mana hozir fan olimlari isbotlayapti. Shu koinotdagi o'zgarishliklar, o'sha teshiklarda ochilib qolishligi, mana bu ekal tabiatda o'zgarib ketishligi, yozda haddan tashqari issiq bo'lib ketishi, qishda sovuq bo'lib, yoki mana o'z bilyapmiz, mana biz yosh bo'lsak ham bilyapmiz, ilgariga qaraganda tabiat ancha o'zgarib ketdi-yu. Umuman boshqacha bo'ldi. Mana kattalar bizdan yaxshi bilasizlar uni o'zgarganini. Demak, mana shunaqangi bo'lishiga kim sabab bo'ldi? O'zimiz. Odam alayhissalotu vassalomni farzandlari siz bilan biz. Ekologiyani iflos qilardik. Tutatmagin, hammaga ziyon berib desa, tutatamiz kuzda. Anu fermerlarga ham buni yoqmaydi, u haligi bug'doyni tagida qolgan somoningni siz yoqadi. To'g'rimi? Hamma joy qora bo'ldi. Yoki mana hozir ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar bilasizlar-a, ekologiyaga pul to'laysizlar. Ya'ni ekologiyani bulg'aganliklaring uchun nech bilan pul to'lanadi-da, olib qoladi ekologiya. Ya'ni turli xil narsalarni yoqib, bir narsalar pishiradi endi tadbirkorlar, ishlab chiqaradiganlar. Endi shu narsasi pishguniga qadar o'sha mahsuloti savdoga chiqquniga qadar birodarlar, u ekologiyani o'ylayaptimi bular? Tabiatni o'ylaydimi? Nima bo'lsa yoqib, nima bo'lsa tutatib, pishirsa bo'ldi, mahsulotini tayyorlasa bo'ldi. Ana shunaqangi bo'lishligi bilan nima bo'ldi? Ekologiyani odam farzandlari demak o'zgartirib yubordi. Xo'p, endi mana shu ishlardan keyin haligi yuqorida aytgan oyat karimada aytganimizdek yer yuzida demak o'zgarishlar paydo bo'ldi. Ekin tekinlar ham aynib ketdi. Kitoblarda keladi
Şu ilgergi davullarda bu mana bu yer bor ki o yer. Bazı joyi mana şur bor. Şur joyga narsa eki bo'lmaydi dedi. Bekke şaptali eki bo'lmaydi, gilos eking dedi. Ya mesela bette gilos ham şaptali ham bo'lmaydi, bodom bo'ladi dedi. İlgari Alloh taolo yerni yaratgan paytda ilk davrlarda o yer unaqa bo'lmagan ekan. Nimani eksa, hatto kitoblarda keladi, cho'pni tiqib qo'ysa ham o'sha yerdan ko'karib meva samaratlar hosil bo'lar ekan. Hozir shuna bo'ladimi? Aqlimizga ham to'g'ri kelmaydi. Aql ham qabul qilmaydi, ish bo'lib qoldi. Demak, odamlarning o'zi, demak, mana shunaqa ishlar bilan ekologiyalarni buzib, tabiatni aynitib tashlaganligi uchun mana shunaqangi o'zgarishlar demak yuzaga keldi. Lekin islom dini birodarlar yad'u ilal islohi va yuhazziru min al ifsad, bandalarni doim isloh qilishga chaqiradi. Isloh qilish degani to'g'rilash, tuzatish. Arazlashib qolgan ikki birodaringning o'rtasini isloh qil. Ota-onang bilan o'zingni o'rtangni isloh qil. Qo'ni-qo'shning bilan o'zingni isloh qil. To'g'rilla, tuzat. Yerni to'g'rilla. Isloh ish, tuzatishlik ish borki, hammasiga islom kishilarni birodarlar da'vat qiladi va yuhazzi minal ifsad. Fasod ishlarini qilishdan, buzg'unchilik ishlarini qilishdan, tabiatni buzishdan, yerni, ekologiyalarni bulg'ashdan islom dini insoniyatni qaytaradi. Shuning uchun ham rasulimiz alayhi salatu vassalom ummatlarini qiziqtirganlar va buyurganlar tabiatni, ekologiyani saqlashlikka. Tabiat, ekologiya deganda u suvmidi, havomidi, tuproqmidi, bundan boshqa mana shu narsalarni saqlashga, ehtiyot qilishga, muhofaza qilishga payg'ambar alayhisalotu vassalom ummatlarini qiziqtirganlar va buyurganlar. Nima uchun shunaqangi qiziqtirdilar? Nima uchun buyurdilar ummatni? Bu chunki Alloh taborak va taologa itoat qilishlik. Chunki Xudo nima dedi? Yerni isloh qilib qo'ygandan keyin buzg'unchilik qilma, buzmagin dedimi? Ana Rasulullohni ham ummatlarini tabiatni asrashga chaqirishliklari, buyurishliklari Xudoga itoat qilishlikka buyurishlik edi birodarlar. Shuning uchun hadis muborakalarida payg'ambar alayhisolatu vassalom tabiatni iflos qilishlikdan qaytarib o'zlarini hadis muborakalarida ko'pdan ko'p marhamat qilganlar. Shu hadislardan biri İmam Buxoriy va İmam Muslim rahmatullohi alayhimolar ikkita büyük muhaddis olim o'zlarini sahih kitoblarida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vasallam marhamat qilganlarki ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kana lahu bihi sadaqatun sadaqa rasulullah sallallahu alayhi ve sellem. Qayoq bir mu'min musulmon kishi biror bir ko'chat eksa yoki biror bir urug'ni yerga qadasa, bas undan bir qush yesa yoki inson yesa yoki bir qurt qumisqa hayvon yesa ham kana lahu bihi sadaqatun, shu ekkan odamga o'sha sadaqa bo'ladi degan ekanlar. Ko'chat ekadimi yoki bir ziroat qiladimi, shol ekadimi, bug'doymi, arpami, shu ekkan narsasi samarat hosil qilsa, mevaga kirsa, shu mevadan xoh qush yesin, xoh odam yeb ketsin, xoh qurt qumisqa yesin, shu kim yesa ham ikki odamni nomay amoliga sadaqa qildi, ehson qildi deb yoziladi dedilar. Mana shu hadisi sharif ekologiyani, tabiatni asrash uchun eng rasulimiz alayhisolatu vassalomning buyuk ko'rsatmalari o'laroq xizmat qiladigan hadis ekan. Nima uchun? Hammamizga ma'lumki birodarlar, yozlarda
damoqani chiqmoqchi bo'lsak yoki astma kasali bor odamlar bor, nafas qisarlar. Shu odamlar qayerga boradi? Toza havoga boraylik deydi, toqqa chiqadi. Yo bo'lmasa zominga boraylik deydi, zominda arshalar ko'p ekan. Eng havoni zo'r filtr qiladigan daraxt archa, bilasizlar. Zo'r bo'lar ekan, tabiati archazorlarda nihoyatda havosi mayin, yoqimli, nafas olish oson bo'ladi. Yo bo'lmasa, masalan, shahar odamimiz, hamma joy issiq, chinorlar bor edi, u chinorlar ham birovga kerak bo'ldimi bilmayman, hammasini kesib tashab, shaharlarni ham cho'li biyobon qilyapti. Hech bo'lmasa shu chinor ham salqin bo'lib turardi. U chinor o'zi aslida u tamomiy changlarni yig'ib shamoldan keyin tarqatib berar ekan, hammamiz aksa urib shahar odamlari burnimiz qichib shunaqa bo'lardik, lekin ba'bir yozda nima edi, u salqin berib turardi-da. Endi katta bo'lgandan keyin u qimmat pulga kirar ekan, ba'zilarga kerak bo'ldim endi, yo bo'lmasa tay chirib qolganmi, hammasini qirqib olib ketib o'rniga haligi bo'lar bo'lmas daraxtlarni ekyapti. U to endi qachon o'sadi-yu, qachon u salqinidan foydalanamiz, xudo biladi endi. Ungacha bormizmi, yo'qmizmi? Endi aytmoqchi bo'lganim, cho'li biyobonga aylantiryapti shaharlarni, o'sha daraxtlarni kesib tashab salqin joylarimiz ham jazirama bo'ldi, yurib olmayapti. Endi nima bo'ladi? Yozlarda isib ketgandan keyin bir dam olib kelaylik salqinlarga deb qayerga boramiz? Bog'roqlarga boramiz-da, shoptolizorga boramiz, o'rizorlarga boramiz. Nimaga boramiz? Daraxtni ko'p joylarda birinchi o'rinda salqin, ikkinchi o'rinda tabiati toza. Daraxt bor joyda havo toza bo'ladi. Tushuntira olyapmanmi? Endi payg'ambar alayhisolatu vasallam nima deyaptilar? Qarang, kim ko'chat eksa yoki bir ekin ekadigan bo'lsa, shundan qush yedimi, inson yedimi, bir qurt qumursqa yedimi, ikki odamga sadaqa bo'ladi dedilarmi? Ha, buni eshitgan ummat nima qiladi? Iyi, to'rtanga berishga qurbiyatim yo'q, kasbi kamolotimni to'rtanga topishimi o'rni yo'q. Lekin bir ko'chatga pulim bor, 15 ming so'mga berar ekan, shuni ekib qo'ysam, mevaga kirib qolsa, shu yosh bolalar yesa, o'tgan ketgan yesa, mayli odam yemasa, qurt qumursqa yesa ham shu savob ekan, sadaqa ekan menga deb turib ekadimi? Eng zo'r targ'ibmi bu ko'chat ekishlikka, yoki hadis shariflarda keladi, sizlarni birlaringizni qo'lingizda ko'chatingiz bo'lsa, ko'chatni ushlab turibsiz-u, qiyomat qoyim bo'lib qoldi, to qiyomat bugunga qadar ekishga ulgurib qolsangiz ekib qo'ying dedilar. Qarang, o'zi qiyomat qoyim bo'lyapti ekan, lekin ko'chat qo'lida turibdi, lapatki bilan ketmonda ekaman deb turibdi, qiyomat qoyim bo'lib ketdi, shuni ekib qolishga ulgursangiz ekib qolavering dedilar. Ehson sadaqa. Demak, bu hadis shariflardan nima ma'lum bo'ldi birodarlar? Qaysi jamiyatda, qaysi joyda daraxt ko'p bo'lsa birodarlar, o'sha yerda tabiati toza bo'ladi, ekologiya toza bo'ladi. Ekologiya toza bo'lgandan keyin unaqangi astma, pasmalar, allergiya degan narsa ko'payib ketdi hozir. Hamma bunniga mana sizlardan quturasizlar ham bunnularinga. Nimaga? Allergiya ko'payib ketdi. Ana shunaqangi allergiya degan narsalar bo'lmaydi. Demak, tabiatni, ekologiyani aslash uchun Rasulullohni targ'ib qilgan hadislarini ichida eng zo'ri qaysi hadis ekan? Mana shu hadis. Ko'chat ekishga buyurdilar. Yo bo'lmasa birodarlar, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi yana o'zlarini sahih kitoblarida payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bir hadis sharifni keltiradilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki: "Va ju'ilat liyal ardu masjidan va tuhuran va ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli" dedilar. Yer men uchun masjid qilindi dedilar. Yerda hammasi masjid. Masjid degani o'zi masjid so'zidan olingan. Masjid degani ismi makon, ismi zamon. Nima degani desa, sajda qilinadigan joy, sajda qilinadigan makon degani.
Oldin o'zi masjid bo'lgan, tilga og'ir kelganligi uchun arablarda keyin masjid bo'lgan. Xo'p, nima deyaptilar? Yerni hamma joyi men uchun dedilar, masjid qilindi. Yerda hamma joyi masjid. Ikkinchi eshting. Va tuhuron dedilar. Va yerni hamma joyi poklaguvchi qilindi dedilar. Bu yog'ini eshting. Qaysi bir kishi ummatlarimdan namoz vaqti unga bo'lib qolsa, peshinmidi, asrmidi, shommidi, xuftonmidi vaqt bo'lib qoldimi? Yo'ldamisiz, cho'ldamisiz, tog'damisiz, bog'damisiz? Falyusolli dedilar. O'sha joyda namoz o'qib olaversin dedilar. Nimaga? Yerda hamma joyim masjid. Uyga borsam o'qib olaman, masjid ketib olar ekanman, tog'dan tushib olaylik. Cho'ldan ketib olaylik emas. Namoz vaqti bo'ldimi? O'sha yerda o'qib olaversin. Yerda hamma joyim masjid. Ikkinchisi birodarlar poklaguvchi qilindi dedilar. Mana shu joyga e'tibor qarating. Bu hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vasallam bu yerni va bu turpoqni muqaddas va pokiza ekanligini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ta'kidlayaptilar ummatlari uchun. Lekin bir jihatga e'tibor qarating. La biwasfiha zata tahoratin. Bu yerni, bu zaminni muqaddas pokiza ekanligini payg'ambar alayhisolatu vasallam yerni o'zi pok dishlik bilan chegaralamayaptilar. Balki nima deyaptilar? Moddatan mutahhiratan. Yer bu turpoq shunaqangi narsaki, poklaguvchi moddaga ega. O'zi pokligini qo'ying, bu o'zi pok ekan, xo'p. Qayta bo'lsa namoz vaqti bo'lib qolsa, o'qib ketaverasiz. Jay namoz bo'ladimi, yo'qmi? Oyog'ingiz bilan bir tepib tozalab o'qib ketaverasiz, pokiza. Faqat nafsimiz ko'tarmaydi, hola ustimiz kirib qoladi deymiz. Lekin birodarlar, oyog'ingiz bilan bir tepib shipirib ishqa borsangiz, o'sha pok o'qiverasiz. Endi bu gap u yerni pokligidan emas, balki moddatan mutahhiratan ekanligini aytayaptilar. O'zi pok va poklaguvchi ham o'zi pok. Tohirun va mutahhir. Tohir mutahhir degani o'zi pok va poklaguvchi. Yana ham soddalashtiraymi? O'zi pokiza va bir betahorat odamni yer nima qiluvchi? Poklaguvchi. Ya'ni suv topolmay qolsa bir kishi namoz vaqti bo'lib qoldimi? Nima qiladi? Tayammum qiladi. Bir zab uradi yuzga. Surtaydi. Yana bir zab uradi ikki qo'liga. Bo'ldi tayammum. Qarang, yerda ham pok va ham poklaguvchi. Demak, qarang, bu yerni aslashning biz uchun shunaqangi zarurki, masjid deyaptilar hamma joyi. Ham birodarlar poklaguvchi, suv topolmay qolsak, yoki bizga bir suv ziyon bersa, kasalimiz ziyoda bo'lib ketadigan bo'lsa, yo suvimiz boru tahorat qilsak nima bo'ladi? Ichgani suv qolmaydi, chanqa o'lib qolamiz. Shunda u ichadigan suving yoningda turaversin, o'lib qolma. Bu suvni ichaveru, shariat nima deydi? Yengillikni tayammum qilaver deydi. Ana demak, ham pok o'zi ham poklaguvchi. Mana nima uchun tabiatni yerda asrashimiz kerak ekan birodarlar? Mana tayammum siz bilan mana betahorat bo'lsa poklab qo'yadi. Namoz vaqti bo'lsa, qayta bo'lsa namoz o'qib ketaveramiz. Demak, tabiatni muhofaza qilishlik uchun, ekologiyani asrashlik uchun targ'ib qilingan hadislarning demak, ikkinchisi mana shu. Endi birodarlar, uchinchisi buyuk muhaddis İmom Muslim o'zlarini sahih asarlarida e'tibor qaratyapsizmi? Hamma aytgan hadislarimiz sahih. İmom Muslim ham sahih kitoblarda payg'ambar alayhisolatu vasallamning buyuk sahobalaridan Jobir roziyallohu anhudan bir hadis rivoyat qilarlar. Jobir roziyallohu anhu aytadilarki, "Naha an-nabiy sallallohu alayhi va sallama an yubala fil ma'ir rakid." Payg'ambar
sallallahu aleyhi ve sellem ümmetlerini toxtab qolgan, oqmay qolgan suvga peshob qilishlaridan, bavul qilishlaridan qaytardilar dedilar. Ya'ni oqmaydi, to'planib qolgan shu suvga bavul qilishdan, peshob qilishdan payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytardilar dedilar. Yoki İmam-ı Nasai'nin rivayetlerde keladi, Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılınan hadis, Resulümüz aleyhissalatu vesselam etteller ki, لَا يَبُولَنَّ أَحَدُكُمْ فِي الْمَاءِ الرَّاكِدِ ثُمَّ يَغْتَسِلُوا مِنْهُ dediler. Sizlerden hiçbiriniz akmasından tohtap durgan suge pişap kımasın, sonra önde uzun husul kılardı dediler. Tohtap koyan suge pişap kımasın, peshob qilmasin, bavul qilmasin, so'ngra o'zi undan nima qiladi? G'usl qiladi. Ko'lmi suvlar, ko'lni suvlari, omborlar masalan, to'xtab turibdi, oqmaydi u. Ana shu suvga peshob qilishdan qaytardilar. Nimaga? So'ng unda o'zi nima qiladi dedilar? G'usl qiladi, tahorat qiladi. San qilmasang boshqasi keladi. Endi qarang birodarlar, bugünlük günde ana şuna kanki çömülüş havzaları deyimiz. Balabatlar cöyler. Şimdi şuna kanki dertler, keserliler, tiri tanasırlar deyismi. Kayıttaki yok keserliler, kayıttan kep çıkı yaptı. Ana şu işlerge bir itibarımız. Ya bu mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yine bir hadis mübarekeleri var. Şunu hem etip ki şahleylik. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu da rivayet qilinadi. Abdullah ibn Umar etallar. Naha an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellema en yetahallar raculu tahta şajaratin musmiratin ve naha en yetahallar ala daffatin nahrin jarin dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mevalik darahını tayiga taharat uşatıştan ümmetlerini kaytardılar. Mevalik darahını tayiga taharat uşatıştan bavul kılıç ya ki gait kılıçtan Peygamberimiz Aleyhisselam kaytardılar. Ve yine kaytardılar okturgen deryanı, arığını, anharını boyda hem bavul kılıçtan hacet çıkarıştan Peygamber aleyhissalatu vesselam kaytardılar dediler. Mevali darahını teyideyen gaitke barış, taharat uşatıştan kaytardılar. Ve arıqlarını, anharlarını bu iki akıttırken uşakkeyen taharat uşatıştan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kaytardılar. Yine başka hadislerde keladi, adamlar salkınlan edigen darahlar var. Mevası yok. Lekin o'tgan ketki odam nima qiladi? O'sha yerda salqinlanadi. O'sha yerga peshob qilishdan, o'sha joyga tahorat ushatishdan payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytardilar. Endi muhtaram birodarlar, gap kelganda aytib qo'yishim kerak. Bugunlik kunda shunaqangi behayo bo'lib ketdik. Shunaqangi sunnatni tarqilyapmizki, qaysi sunnat u deilsa, sahobalar aytadilarki, payg'ambar alayhisolatu vasallam taharatga boradigan bo'lsalar hojatga shu darajada uzoqlarga chiqib ketardilarki birov ko'rmas edi u kishini. Suvni ko'tarib uzoqlarga ketardilar, birov ko'rmas edi dedilar. Hayo. O'ylamanglar, bu hozir tarat ushatishdan gapiryapti bu domla demang. Men bunga bitta hadis aytib beraman yana. Sahobai kiromlarga kapırlar, müşüler tane kılıp sizlerde peygamberleriniz hacetteki işler diyem sizlerge örgatadı mı? Dip tane kılışken eken. Şunda sahabeler ne demişken? Bizge Resulümüz aleyhissalatu vesselam içkariye kirip hacetken nime iş kılışlığımızı hemesini örgatkenler. Oyun tarafka karam taret uşasmasligimiz, boş elin kirmesligimiz, uçta kesseyden azı bilen kifayelenmesliğimizini Peygamber aleyhissalatu vesselam bizge örgat geller. Hayakıma gellerdi geller. Adab bu. Nime hiç örgat geller? Gigene, gigene diye yaptı. Hama gigene,
hamma sihatlikni muhofaza qiladigan narsalarda hammasi birodarlar islomda. Ana shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, sunnatni yo'qotyapmiz, odob axloqni hayosiz bo'lib ketganmiz. Sabab mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hojatga boraman desalar, shunaqa uzoqlarga ketardilarki, hadislarda keladi, sahoba aytadilar, ko'rinmay ketardilar, qoralarini ham ko'rsatmasdilar. Endi bugungi kunda muhtaram birodarlar, ko'cha-ko'yda yurgani ham xijolat bo'lib qolyapmiz. Ayniqsa uzoq safarlarga borganda, kelganda. Sabab katta yo'llarni bo'yida uyalmasdan birodarlar hayosizlarcha tika turib tora tushatyapti. Otamiz tengi odamlar, mayli yosh bola bo'lsa, qo'ying yoshroq deymiz. Ko'p katta odamlar shuna qilyapti. Yo'lni qirg'og'ida tora tushatadi. Qani senda odob, axloq, hayo, musulmonchilik? İkincisi tika turib sinishdan payg'ambarimiz qaytardilar. Tika turib peshob qilishdan payg'ambarimiz alayhisalom qaytarganlar. Nimaga? Payg'ambarimiz bir hadislari bor, qabr azobini eng ko'pi sidiydan bo'ladi dedilar, peshobdan. Saqlanmaydi. Tika turib singan odamda iloji yo'q, nopok bo'ladi-da. Sachrashligi aniq-da. Shuning uchun qabr azobini eng ko'pi ummatimga ana shu peshobdan bo'ladi dedilar. Peshobdan saqlanmagan, o'zini ehtiyot qilmagan. Etagini ko'tarib, ilgari xaso ishlab yurardi mana kattalar aso. Nimaga shu aso g'oyatga borsa kovlab turib sachlamasin. Namozga halol yetmasin ibodatga deb shuna qilishardi. Endi ana o'sha beadab, behayo, iffatsiz odamlarning yo'li bo'yida. Bu yo'l hammaniki. Erkak ham o'tadi, ayol ham o'tadi, shoh ham o'tadi, gado ham o'tadi. G'ayri din odamlar kelsa, musulmonlarning bittasi yo'lni bo'yida tika turib olib shosha qilib turgan bo'lsa, qani islom odobi, qani musulmonchilik? Uyatmasin birodarlar. Ming qislab qolsa ham, bo'lmay qolsa ham unaqangi ishlardan tiyilishimiz kerak. Uyatsizlik bu, hayosizlik bu. Nazdimizda hozir aytishlarimki, shu qolaydi endi domla shuni ham gapiryapti, gapirishimiz kerak. Gapirmasak kim gapiradi? Kundan kun bunaqangi badbahlar ko'payapti. Quving ishib ketib, quvinga tosh yig'ilib kasal bo'lganing yaxshi unaqangi qilgandan. Tikka turib bo'l qilasan yo'lni bo'yida. Yana bir narsa birodarlar, har bir sunnatni birodarlar insonni sog'ligi uchun ham katta foydasi bor. Mana misvoyda olasizmi? Yoki ovqatlanishda 3dan 1i nafas olish uchun qolsin dedilar. Demak, hamma sunnatni tagida insonni sog'ligi uchun nima bor? Foyda bor. Sunnat nima edi? O'tirib peshob qilishida. Bugungi kunda o'sha urologlardan so'rang, isbotlab beryapti. Aksar ana shunaqangi yomon erkaklarning kasalliklari tika turib peshob qilishdan kelib chiqar ekan. Tika turib peshob qilsa, ana shu quvg'ida tosh yig'ilishligi hammasi o'sha tika turib nima qilishdan bo'lar ekan, peshob qilishdan. Shunaqangi qilaversa, keyin xotindan ham gap eshitadigan bo'lib qolishligini sababi shu tika turib peshob qilishdan ekan. Yo'q, aytishimiz kerak birodar, bu shariat bu. Uyati yo'q buni, hammamiz bilib olaylik. Hozir ko'payib ketdi bunaqangi narsalar. Nimaga? Qaysi bir sunnatni tark qilsang birodarlar, bitta balo, bitta yomonlik boshimizga kelaveradi. Shuni esdan chiqarmaylik. Demak, mana shularda hammasi ana shu ekologiya, tabiatni birodarlar muhofaza qilish. Endi yana bir ajoyib gap aytmoqchiman, yozib chiqqan edim. Tabiat deganda bugun muhtaram birodarlar, hamma tabiatda, hamma jabhasida qushlar olami deysizmi, hayvonotlarmi, hammasida o'zgarishlar yuzaga kelyapti. Masalan, ali statistik ma'lumotlarga kirib o'qsalaring, palon laqablik, palon sortli yo'lbars O'rta Osiyoda bitta qopdi, ikkita qopdi.
kundan kun qirilyapti, yo'qolyapti. Yo palon sortdagi ayiq palon joyda 3ta qopdi. Endi uni poylab turibdi-kan, shu nima bo'lsa-yu, birorta balo olib qolsa edi, deyapti. Yoki palon yilda palon jozot yo'q bo'ldi, deyapti. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan gapim, shu hayvonot olamiga ham birodarlar, bu ham tabiat. Alloh taolo bekorga bularni yaratmagan. Mana haligi dunyo bo'ylab degan kanalni ko'rasizlarmi, yo faqat o'sha bemaza narsalarni qo'yadigan MyFi, Zo'r TV milliy kanalni ko'rasizlarmi sizlar ham? Bir pulga qimmat ko'rsatuvlarni qo'yib beryapti-yu, odamlarni qo'qitib, yuragini chiqarib, infarkt insult qiladigan holatlarda olib keladigan haynaqangi xafa bo'lmang. Yo bo'lmasa ko'p katta jag'iga soqol qo'yib olgan odamlar ham chiqib olib, "Men xotinim o'lovdi, xotin kerak, menga er kerak." Yoki bir pulga qimmat o'shanaqangi mutfilim shunaqalar. Hammasi puldan tijorat kanalni bu yozib qo'ygan-u. Demoqchi bo'lganim, o'sha dunyo bo'ylablarda o'zi televizor ko'rmayman, yo'q menda o'zi. Xonamdagi ham uzilib yotibdi, antennasi yo'q. Aytmoqchi bo'lgan gapim, o'sha dunyo bo'ylabni ko'rsangiz, hayvonot olamini ko'rsatadi. Baliqlarni, qushlar, haligilarni ko'rib Xudoga bo'lgan ishonchimiz, iymonimiz oshatida Xudoning qudratidan boshqa narsa emas deymiz. Alloh taolo shunaqangi qudrati bilan atqona kulla shay'in dedi Qur'onda Alloh taolo. Xudo yaratdi va yaratishlikda ham mukammal yaratdi deydi-da. O'ta mukammalda inson zoti unaqangi qila olmaydi. Ilm, fan, texnologiyalardan uni qila olmaydi, qo'lidan kelmaydi. Aytmoqchi bo'lganim, o'shalarni ko'rib o'zi nima deydi? Real ko'rganimiz yo'q, oyna jahonda ko'ryapmiz-u, ba'zir ko'rib turib kayfiyatimiz ko'tarilib, edi taajjublanib, boshqacha bo'lib nima deydi? Bir bahri dilingiz ochiladi-da. Tushuntiryapmanmi? Alloh taolo bekorga yaratmagan demoqchiman. Shuning uchun hayvonot olamiga ham birodarlar shu mehribonchilik ozgina bir e'tiborli bo'lishimiz kerak. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam bir joyda o'tib ketib turganlar, bir tuya shunaqangi ozib nihoyatda shunaqangi eti bilan suya qopdi dedi-yu, shuna holatga kelgan ekan. Qani buni egasi deb payg'ambarimiz dedilar sahobalar, shunaqangi g'azablandilar, egasini topib kelishdi. Bu sanikimi, ham maniki. Nima uchun buni qangi qilib tashab qo'yding? Qiyomatda javob berasan bu. Sani qo'lingga qaragan dedilar. Ana shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, shu hayvonot olamiga ham birodarlar shafqatli bo'lishimiz kerak. Bir hadis sharif kim dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam, yaxshilab eshiting. Bitta chumchuqni yoki undan ko'proq chumchuqni nohaqdan o'ldirsa, qiyomat kunida Alloh taolo bandadan o'sha chumchuqda haqqini so'raydi debdilar. Chumchuqni ham nohaqdan o'ldirdi, haqdan o'ldirdi degan narsa ham bo'ladimi? Ajoyib bu, a? Odamni nohaqdan o'ldirdi yoki haqqi bor edi o'ldirdi desa bo'ladi. Lekin bitta chumchuqni kim nohaqdan o'ldirgan bo'lsa, Alloh taolo qiyomatda o'sha chumchuq haqida uni so'roq savolga tutadi dedilar. Sahobalar darrov so'rashdiki, "Yo Rasululloh, uni haqqi nima u?" dedilar. Chumchuqni haqqi nima dedilar? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Uni otib o'ldirdingmi, ushab o'ldirdingmi, so'ydingmi? Uni tozalab yemoqligingdir" dedilar. "Otdingizmi? Yoki ushab o'ldirdingizmi? Uni tashlab yubormang uni. Uni tozalab yeng, uni haqqi shu" dedilar. "Otib o'ldirib tashab qo'ysiz nima bo'ladi? Achiydi, sasiydi, pashataladi. Kasalliklar kelib chiqadi. Yana haqqi" dedilar u chumchuqni. "Boshini uzib tashab uloqtirib yubormasliging" degan ekanlar. Demak, o'ynab turib ko'ngil xushligi uchun bir narsalarni otib o'ldirib o'ynamasligimiz kerak ekan, nafsimiz uchun.
Attız mı? Halal hayvan mı? Onu tazeleb yiyin. Bu mesela atmayın, oynamayın. Ha? Başka şey kılın, oynadığın başka nersiz yok mu size? Şunun için, yine bana şu cöyde biraderler, acayip gel, isim gelip kaldı, şu bölüm bana gelipimizi tüketemiz. Ömer raziyallahu anhu hazretleri, bir gün köçeden ot getip durseler, köçede yaş balaçeler, bir çımçoğdu ortaya avalı oynayış yaptıyken. Şunda Ömer raziyallahu anhu haligi yaş ballarda aldıge barıp, bu kaysi birler yine ki bu çımçoğduptular, yaş ballarge. Bu böyle dedim, kişiden sipiyallar dedi, yani gudey ballar, bela at gitmeken. Şunda ileride bittiyse maniki dipti. Bu mesela şu çımçoğu yine menge satkin diptiler. Ha bu oldu, satamen dipti Ali balaça. Haligi baladan çımçoğdu pülünü birim, Ömer raziyallahu anhu haligi çımçoğdu satıptiler de, haligini üçürüp yuvarıptiler. Dünyadan ötkenlerden kin yakınlarını çüleriye kiriptiler Ömer raziyallahu anhu. Şunda haligi kişi Ömer raziyallahu anhu'dan sorabdi ki ahvaliz nime buldu ya amir al mu'minin dip sorabdi. Şunda Ömer raziyallahu anhu ötüptiler ki kavrimge avarıp adamlar koygenden kin men sorah saval parıştaları münker nakir farıştelerden korku mende peyda buldu. Hazır kiradırlar soraya dedip korkup hafta durdum. Cennette triligide başaratını agen insaniyette içide en afzal bugen kişilerinin üçüncüsü ki münker nakirlerini korku mende kalbimde peyda buldu. Şunda hatiften bir avaz iştildi ki bunu, bu bendemini korkutmayılar. Çünkü o dünyada bitti çımçukka rahim kılıyordu. Ben bugünlük günde ahirette bünge rahim kılaman diyen avaz geldi. Halim yakşı buldu diyen ekeller. Karayın, bir çımçukdu, ballar oynayıp şunu kine yaptı deyip, mihir muhabbette, mella, yerham la yurham. Kim rahim kımese, ungeyem rahim kılınmaydı. İrhamu, turhamu. Rahim kılıylar, rahim kılamasızlar. Adamlarga rahim kılamız mı? Hayvanatya mı? Mihir, şavkat, rahim kursatse biraderler, Allah Ta'ala'ya bizge rahim kıladı. Rahim kılmasak, rahim kılınmayımız. Yine ahirede, gapimiz sonunda, Peygamber aleyhissalatu vesselam bir kişini korup kaldılar. Bir hayvanın ayağını böyle su işge yatküzdü. Ve kayrak taşını alıp soyadığın bıçağını uşa koydu tepesi de ne kadar yaptı? Çahla yaptı, utkürle yaptı. Şunda Peygamber aleyhissalatu vesselam haligine ne dediler? Aturidu entumiteha marrateyni dediler. Bunu iki mertte öldürmekçi misin? Badbah dediler. İki mertte öldürmekçi misin bunu? Halla hadatta şefrataka qabla an tadja'aha. Ahir bu pıçağını bunu yotkizmasdan avval çahlab utkurlab kesen bu masmı dedi gene keller. Ha? Onu kime doldurmoqchi misan? Yaşırıp kelardi ilgari qassoblar, mana qassoblar ham bilib qo'yinglar. Mana qushonalarda birodarlar yaxshi yana gap kelib qoldi, vahlayni olsam aytib qo'ysam bo'ladimi? Bugün muhterem braderler adamlarda havatır degen, korku degenlerse küçüyüp gitken bilesler mi? Hepimiz özümüzde özümüz havatır, özümüzde ordumuz bir nerseden korkup hatır cemliyor. Doğru mu? Yüreğim yaman bu kaptı, kokup gitip ben degen gepler var ki. Yani adamlar hemen neresinde hayık edip kaldı. Hemen birbirinden korkan, şu yanı yere duradı. Mene şuna kanki korku katten çıkıp geldi. Neme için adamlarda haf payda buldu? Diyen saval var. Kani sizler gelin şu savallı bir hemen. Neme için şuna kanki adamlar uzdan uzun korku edip kaldı? Kani etiler ki? Bunun cevabı biraderler. Ötken asırda
xuddi mana shunaqangi holat ko'payib ketgan ekan. Odamlarda vahima degan narsa kuchayib ketgan ekan. Hamma vahima, hamma qo'rquvda shu vahimani ortida o'lim ko'payib ketgan ekan. Qo'rqqandan yuragi yorilib, yuragi chiqib ketib o'lib qoladi, shu ko'payib ketgan ekan. Endi mana shuni izlanayapti olimlar. Mana bunaqangi dunyoviy kofir mushrik olimlar izlanayapti. Nima uchun bunaqangi bo'lyapti deb hech davosini topolmayapti-da. Oxiri topibdi. Qaytdan shu qo'rquvlar kelib chiqqanini topibdi. Qaytdan topibdi desa birodarlar qushxonadan topibdi. Qushxonadan topibdi. Nima uchun deysa, u Yevropa mamlakatlari kofir mushriklarni yurtida hayvon so'yishdi bilasizlar, internet tarmoqlarida ko'ryapmiz. Bir xonaga olib kirib urib to'k beradi yoki bir narsani sanchib qo'ysa o'zini urib o'ladi. Yo bo'lmasa nima qiladi? Bunday qilib qo'yib turib balgar kelib tashayapti. Yo bo'lmasa mana anaqangi kalbasa deysizlarmi? Halollab olib turib yeysizlar-u. Ana shu kalbasalarga, zavodlarga tiriklarni tashlab yuboradi kerak bo'lsa. Bilasizlarmi? Ana shu qushxonadan sababini topgan ekan. Yana ham soddalashtirib tushuntiraman hozir. Qaytdan ekan bu qo'rquv deyilsa, qo'rquvning sababi shu ekanki, hayvon bir semirgan hayvonni qushxonaga olib bordi. Qushxonaga borgandan keyin mana hozir bizda musulmonlarning qushxonasi ham shunaqa. Nima? Hamma joy qon, hamma joy iplos. Kirsiz qonni hidi keladi. So'ya turgan odamni ham hamma joyi qon. Shunday kirib turib nima bo'ladi? Qonni hidini hidlashligi bilanoq haligi molni qo'ydi, yuragi chiqib ketib, tanasida qo'rquv hujayralari ko'payib ketar ekan. Hujayralarni bilasizlar-a? Qo'rquv hujayralari ko'payib ketar ekan tanasida. Endi nima qildi? Hamma joy qonni hidi. Oborib baylab qo'yib, sherigini uni oldida so'ydi. Uni ko'rib yana qo'rqib ketib, yana qo'rquv kuchayib ketar ekan. Endi so'ygandan keyin haligi qon patsillab otilib chiqyapti. Uni ko'rib yuragi chiqib ketar ekan. Haligini so'yib turib nima qiladi? Qassobxonalarga olib borib bersa, uni olib borib pishirib yegandan keyin haligi qo'rquv hujayralari shakllanib qolgan go'sht yegandan keyin hamma qo'rqoq bo'lar ekan. Ana hamma qo'rqqan yuragi olib ketibdi. Halovat yo'q, yuragim kasal, ana shundan kelib chiqar ekan. Endi ular biz topdik deb haligi kofir mushriklarni olimlari dunyoga jar sotdi. Jar solsam musulmon olimlari aytibdiki, sen endi aytyapsan. 14 asr oldin payg'ambar alayhisolatu vasallam sizlardan billaringiz so'ya turgan hayvonini oldida pichog'ini chaqlamasin. O'tkullavasin, oyog'ini baylavasin, sherigini oldida so'ymasin deb payg'ambarimiz alayhisolam aytib qo'yganlar degan ekanlar. Shuning uchun birodarlar, hayvon so'yadiganlar, shu qushxonalar birinchi o'rinda pokizalik o'sha yerda bo'lish kerak ekan. Hamma joy kirib qolsangiz qon hidiga turolmaydi. Qo'y mol keldimi o'zi biladi etdi. Tamom bag' deydi, ketarkanman deb qo'qib yuragi ichib ketadi. Uni so'ysa keyin siz bilan men yeymiz. Hammamiz keyin xavotir dunyoda shugani yerda yashaydigan bo'lib qolamiz. Ana gapimiz ko'pi birodarlar, umrimiz oz. 3-4 juma bo'lmaganimga mana ham gaplarim yig'ilib sizlarni ko'rib gapirgim kelib ketdi. Xafa bo'lmaysizlar. Keyingi mana vaqtlarda tugatamiz, xudo xolasa. Endi